Assalomu alaykum guruhimiz kanalimiz obunachilari hammalarga kun xayrli hamda barokatli bo'lsin. Bugun Xudo xolasa Quva Toshkent ko'chada mana Ismoiljon ukamizning xonadoniga tashrif yurganmiz. 3 ta sigirlari bor. Hozir shu sigirlarni obzor qilib tanishtirib o'tamiz. Chet davlatda yurgan akalarimiz, ukalarimiz bo'lsa bemalol telefon bilan qo'yib beramiz. Telefon qilib sigirlar kerak bo'lsa bemalol olaverasizlar. Sutni beradigan sigirlar ekan. Xudo xolasa mana Ismoiljon, yaxshimisiz uka? Assalomu alaykum Soljon. Ishlar bo'lyapsizmi? Charchab qolmayapsizmi? Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar? Musofirdagilar, oilam, bola chaqam deb yurgan musofirdagi akalarimga mana 3 ta sigirimiz bor. Birinchi sigir tanishtiramiz. Birinchisi mana aka, ikkinchi tug'ishi. Ikkinchi tug'ishi. Yuvosh. Mana. Chap o'yin tanlamaydi. Ha. Yosh bola ham sog'oradi. Yosh bola ham sog'oradi. Bo'ylarni ham o'lchab ko'rsatib beradi. Bo'yini o'lchaymiz. O'lchang bo'yini. Bo'ylari mana bolasi xunajin ekan-a? Bolasi xunajin. Ha. 120 plus. 125 ga ketdi. Ha. Videoni olib keling. Mana ko'rib oringlar. 125. 125. Bolasi xunajin. Bolasi ham mana juda chiroyli. Tishlarini ko'rsataylik. Ana tishlar. Ikkinchi bolasi. Ko'rib olaverasizlar. Xudo xolasa. Narxini qancha qilamiz mashina? Obunachilarimizga Ramazon aksiyasi qilib bugun bir bomba qilib narxlar tushiraylik. Hamma hayratda qolsin. Qancha qilamiz? 23 million so'm kami bor? Kelishtirib beraman. Jitcha tushmasangiz bo'lmaydi. Jitcha yo'l qo'yib tushib bering, jitcha. Bo'ldi aka, ayriga 500 ming so'm o'tdi. 22,5 million kami bor-a? Mana. Sizga obunachilaringizga 22 millionga mana. Bor baraka. Telefon qilaverasizlar. Bemalol telefon qilib yana Xudo xolasa talashib tortishib olaverasizlar. Sigirlar ama juda chiroyli. Mana bunisi uni qaranglar endi. Juda yuvosh bolasi. Xunajincha. Bolasi xunajin. Buniki Tishini ko'raylik. Mana. Tishlar lapaka aka, harimol bo'lmaydi menda. To'ppa-to'g'ri aytasiz. Mana. Yosh katta onaxonlarimiz ro'zani ichida maza qilib sog'ib ichsin. Maza qilib qilsa chiqadi. Necha litr sutga beramiz? Uni 15 ta suti bor. 15 ta suti bor. 13 taga olishsin. 13 taga 13 litr sutga berishaveradi. Behijolat. Beraverasiz. Bo'ylarni ham mana aka. Bo'ylarni ham o'lchab qo'ying. Bo'ylari ham Xalqimiz borganda mana 130 plus. 130 plus, ha. Bo'ylari ham mana 130 plus. Aka pullarni kelishtirib beraman. To'rosoni joyida hamma yog'i yemoq, ichmoqlari mana. Kanalingiz boshida aytib qo'yay, yemasa, ichmasa kasal qusal bo'lsa mol meniki. Bo'ldi. Puliga aka 25 million so'm kami bor, mashq. 25 million so'm 13 litr sutga beryapsiz, ha? 25 bas, jicha tushasiz. Jicha tushib bering. Jicha tushib. 500 ming so'm tushib berdim bunisiga ham aka. 24,5 million kami bor, telefon qilaverasizlar. Yana xayriga o'tib. Xayriga o'tib beradi. O vohadan telefon qilib qolsa-chi, vohadan uzoqdan ham bizni anaqalarimiz, obunachilarimiz bor. Vodiy bo'ylab dastlabkasi bor. Dastlabkasi bor. Vohaga kelishilgan holda qilib berasizlar. Vohadan buyurtma bo'lsa kelishilgan bo'ldi. 4-sigir, 3-sigirga o'tamiz. Qora shahzoda mana qop-qora, bolasi ham qop-qora, xunajin bolasi ham. Tishini ochaylik, bitta ko'rsataylik tishini. Buniki ikkinchisi aka. Ikkinchi bolasiga mana. Ya bismillah mana. Tishlar lapakka aka. Lapakka ana tishlari ham. Ko'raverasizlar. Sog'ib bituni ham sog'amiz, xudo xolos ko'rsatamiz-da, sog'ib yuvosh. Hozir optimiga nima qilib ko'rsatib beriladi? G'irindimaydi. Bemalol mana hojonalar ham sog'sa, kelinlar, qizlar ham sog'sa bo'laveradi. Bemalol. Aka maza qilib sog'ib ichadi. Necha litr sutga beramiz buni? Buni 16 ta sog'ishyapti. 16 ta. 14 taga olishsin. 14 taga beramiz, ha? Ramazon aksiyasi qilyapmiz. O'zi bu mollar qimmat bo'lgan. Bozor ham qimmat, bomba bo'lib yotibdi hozir. Shunga ancha tushirib beraman deganiga xonadoniga kelib obzor qilyapmiz-da. Qancha deymiz narxini? Buni aka 26 million so'm kami bor. 26,5 million so'm, 26 million kami bor. Bor baraka. Olinglar mana mol sizlarga. Obunachilarimga 26 million xayriga o'tib berasiz. Bor baraka. Telefon qilaverasizlar mana, ha? Telefon qilaverasizlar.
asosiysi aytilayotgan narxlar muhim emas birinchi o'rinda. Aytilayotgandan. Uyda sut ichalmay o'tirayotgan xolalar ham telefon qilsin beraman. Beradi. Bemalol telefon qilaveringlar, beradi. Yana tushirib beraman. Tushirib beradi. Mol yemasa, ichmasa, mol sizniki. Qaytib olaveradi. Molni ko'rsatib ham beraman. Mana shu tomon sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obunachilar, Xudo xolasa sizlar uchun xizmatdamiz. Like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar iltimos sizlardan. Mana. Bildirish jarayonlari. Bildirish jarayonlar. Bolasi ham juda chiroyli ekan-a shuni. Aka, uji bolasi enasiga yetib qoldi. Bolasi ham juda chiroyli ekan. Juda bo'ladigan ekan, bolasi ham ancha chiroyli ekan bolasi, haqiqatan ham ko'z tegmasin, mashalloh. Shuna qilib idirib sog'iladi aka. Malades. Malades. Bemalol. Telefon qilaverasizlar, telefon nomerlarini qo'yib beramiz. Telefon nomerlarini chiqarib qo'yib beramiz. Xudo xolasa bemalol telefon qilib, talashib tortishib olaverasizlar. Mollar yaxshi. Xudo xolasa mana o'zim ancha Ramazon aksiyasi qilib, mollar narxini tushirib beraman deganiga kelib xonadonida mana obzor qilib beryapti obunachilarimiz. Hammanglar. Bemalol sog'ayli-a? Sog'ayli. Oqyoq bilan. Oqyoq bilan, sog'. Boradi mana. Bismillahirrohmanirrohim deb mana qo'rqmay mana shularni qarang. Nima deyapti? Og'riq bormi, yo'q mana. Ana sutmisan, mana sut. Bularga haqiqatdan rosa qaymog'i ko'p chiqadi ularda. Aka, qaymog'i o'ta kuchli. O'ta kuchli. Qo'yiq. Sutlari ham qo'yiq, qaymog'i ham qo'yiq. Ana bo'lmasan. Moling bormisan desa, bor degandek, mana mollar, uchovi ham bir xil. Mollar turishlarini qaranglar. Mana unaqa o'ta ham mollar baylangan xolos. Unaqa osib qo'yilmagan tepaga baylangan. Mana. Ko'rib olaverasizlar. Mana. Narigini hamcha sog'ayli endi. Hammasini ichidan sog'ib beramiz-da. Yo'q, qoplab ko'rsatib beraman aka. Ha? Ha. Bor sutini ko'rsin endi. Olayotgan inson mana. Sog'ilyapti. Hammasini sog'aman deyapti Ismoiljon. Mana ko'rsataman mollarni. Bunaqa dimlanmagan mollar o'zini holatida turibdi. Necha litr sutga deydi buni? Buni 10 ta suti bor, 8 taga olsin. 10 ta suti bor, 8 taga olsin. Hozir birinchi sog'ishi mana hozir 8 litr sutga berishaveradi. Bolasi xunaji, uchovniki ham xunajin ekan. Rosa ro'zg'or bor, oila bor. Kichkina haligi yangi chekka ko'chib chiqqan oilalar bemalol sigir qilib olaman deb yurganlar bo'lsa, mana shu sigirni tavsiya qilaman o'zim. Shaxsiy yangi bitta ro'zg'orni bemalol qoplab ag'iga o'tib ketadi. To'g'rimi Ismoiljon? Bemalol qoplaydi. Bolasi ham xudo xolasa sigir o'p bo'ladi yana. Tez kunlarda mana bolasi ham bolasini ko'rsatdi yana juda chiroyli bo'pti. Mana. Mana. Mana mana birinchi sigirimizni ham mana nima deyapti mana. Xudo xolasa Yoshlarga tavsiya etib aka. Shuni qarang. Mana. Ko'rib olinglar, bir paqir sut berdi mana. Shovullar beradi aka. Qarab turing. Bismillah. Qarang, sariqligini qarang. Uni qarang. Bolasi necha kunlik bo'ldi buni bolasi? Aka, bolasi 50 kunlik bo'lib qoldi. 50 kunlik. Salkam 2 oylik bo'lib qoldi bolasi mana. Endi qo'yilgani unisi gumon. Gumon, ha. Buni bo'g'ozligi gumon. 50 ga 50 ekan. Narigini bolasi necha kunlik? Kunlik u, ha?
Bir haftalik. Bir haftalik. Buniki bir haftalik. Bunikichi? Buniki ham Bir haftalikdan, ha. Bir haftalik. Buni hamcha yediringchi. Bu necha litrga sut deydi? buni 13 ta sutga nima qiladi? 13 ta sutga beraveramiz deydi. 10 taga olishaversin. Mana yana tushirib beraman. Idirib oldiga baylab sog'ishaveradi aka. Yedirib oldiga baylab sog'ishaveradi. Tavsiya qilamiz mana. Sigirlarimiz ham mana sutdor mana shu ham, sutdor bu ham. Rosa aka sutdor. Bemalol 10 ta beraveradi, kasasiga qarab aytaveramiz. Mana shuni ham endi boshqalar 20 ta beradi deb chiqarishyapti-da. Ha? Yo'q, bizda bor aytiladi. Bor aytiladi. Borini aytinglar, ertadan keyin. Tushayotgani hisob aka. Ha, paqirga tushayotgan. Buni ham hozir paqirga sog'ib ko'rsatib boramiz. Sog'ish jarayonlarini ham hamma jarayonlarini taqdim etib boramiz sizlarga, aziz obunachilar. Ko'rayotganlar, obuna bo'lib qo'yinglar sizlarni. Like bosib, tas like'larni bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar uchun arzon mana mollarni chiqarib ko'rsatib boraveramiz. Sigirlarimizni ko'rib turaveringlar. Sog'averamiz buni ham. Xudo xolasa mana buni ham sog'ish jarayonlarini davom etkazib boraveramiz. O'qiyolar chiqib to'rovga. Shuni qarang. Shuni qarang. Grant o'tib ketibdi, grant haqiqatdan ham. Qog'oz yo'lida shuni qarang. Ha. Yumshoq ekan. Yuvoshligini qarang, yuvoshligini. Mana bu yoqda. Bu yog'ini ham. Ha, paqir sal oboramiz. Ana tagiga kirgach sovuriladi. Yopishib olib. Bemalol sog'ishaveradi. Ismoiljon, to'ldirib qo'yibsiz-ku? Aka, yana bor. Yana bitta paqir chiqadi, xudo xolasa. Mana ko'ringlar. Yana bitta. Ikkinchisiga davom etyapti. Mana qarab turlar obunachilar. Hali molni qimillagan yo'q yelini, hali sut tomondan qochgan yo'q. Yana sog'ish jarayonlari. Xudo xolasa. Ikkinchi paqirimiz. Ikkinchi paqirga ketyapti. Buni nechta sutga beramiz deydik? Aka, aytdim 14 ta sog'ilyapti. 14 ta sog'ib olyapsiz o'zingiz, ha? 13 ta 10 taga olish bo'lsin. 10 taga olaveringlar, bor baraka. Xudo xolasa mana ikkinchi paqir ketyapti. Buni ham hozir to'ldirib ko'rsatamiz. Xudo xolasa to'lib qoladi bu paqir ham. Ismoiljon, ikkinchi paqirni ham to'ldirdingizmi? Ikkinchisi. Bolasi ham qolsa, ha? Bo'ladi. Va bolaga ham qolgizaylik bir 2-3 litr qolgizib qo'ying bolaga. 2 litr qolsin, bolasi ham yem olsin. Mana ikkinchi paqirimiz ham to'lib turibdi, ko'rib olinglar. Obunachilar mana. Mana aka. Mana. Mana ben olib keling. Ko'rish bo'lsin. Mana birinchi sigirimizniki. Ha. Mana ikkinchisiniki aka. Ikkinchisiniki, ha. Endi uchinchisini. Endi uchinchisini yediramiz. Nech kunlik? Uni bolasi nech kunlik bo'ldi? 6 kunlik. 6 kunlik, bir haftalik. Ana uchinchisi, xudo xolasa uchinchi sigirimizni yedirish jarayonlari. Buni ham xudo xolasa sutlarini hammasini sog'dirib ko'rsatmasam ketmayman bu xonadondan. Nech litr berishini o'zim guvohi bo'lib olay. Sog'dirib, mana o'zim majburlab sog'diryapman Ismoiljon. Hammasini sog'ib ko'rsatasiz deyapman. Oxirigacha sog'ib ko'rsataverasiz. Ko'rsatib beraman aka. Ha, xudo xolasa sutlarini ko'rishsin, qancha berayotganini. Keyin ojonajon dasturxonni duo qilib qo'ysa bo'ldi. Bitta duo qilib qo'ysalaring bo'ldi. Ko'rayotganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, like bosib, tars-tarslar tursalar, xudo xolasa shunaqa arzon. Yana tushirib arzon sigirlar chiqarib beraveraman. Xudo xolasa oxirigacha 100 millioni bor inson ham telefon qilsin, 1 millioni bor inson. 1 million bo'lsa ham telefon qilaveringlar, so'raveringlar. So'rash sizlardan xudo xolasa sigirlarni berishadi. Ramazon aksiyasi qilib ancha tushirib beramiz deganiga tashrif buyurib qadam ranjda qilib keldik mana. Xudo xolasa buni nechtaga beramiz deyodik? Buni 15 ta
sog'ishyapti. 15 ta sog'ish. 13 ta 14 taga olishaversin. 13 taga olishaversin. 13 taga olishaversin. Qani, hozir sog'ib ko'ramiz. Qani, bolasini baylavering. Bolasini baylang. Xudo xolasa mana. Mana sog'ish jarayonlari boshlanadi. Ismoiljon, savolim bor. Mana shuni sog'ishda nimaga hammasini mana oq yog' bilan sog'yapsiz? Aka, o'g'il bilan sog'ishdi, nimasi, u yililar yoriladi-yu. Ha. Ashlarni ham tuzatadi, oqyoq. Yumshatadi, tuzatadi. Mo'lla. Maza qilib Hammasi yuvosh. Qunqalik. Odam tanlamaydi, Odam tanlamaydi. odam tanlamaydi. Erkak kishimi, ayol kishimi, qiz bolami, kelinmi, bemalol kelib sog'ishaveradi. Bemalol kelib sog'iladi. Umuman odam tanlamaydi mana. Tushaklari ham mana uzun-uzun qo'lga bemalol kirar ekan. Mana tushlarni qaranglar. Mana. Tushlarni qaranglar. Mashalloh, mana. Sog'ib ko'rsatamiz, xudo xolasa. Oxirigacha sog'amiz bu mollarni. Hammasini sog'amiz. Mana 3-sigirimiz, xudo xolasa, birinchi paqir to'ldi. To'ldi, Ismoiljon. Birinchi paqir, xudo xolasa. Qaymog'ini qarang. Ana. Ikkinchisiga o'tiryapti. Ikkinchi paqirga ketyapti mana. Qo'rqmay telefon qilishaversan. Qo'rqmay telefon qilaverasizlar. Tushirib beraveraman. Bugun aksiya. Bugun aksiya. Bugun menda aksiya. Aksiya, xudo xohlasa, bugun telefon qilganlarga super aksiyalar bo'ladi. O'zlarining kutmagan narsalar, narxlar bo'lib boradi, xudo xohlasa. Yaxshi narxlar bo'lib boradi. Bozorda o'zim ham ko'rib turibman, bozor o'ta qimmat. Bozorlar bunaqa arzon sigir yo'q bozorda. Arzon sigir yo'q. Xudo xohlasa hamma yo'qlar baland bozorlar. Agar past bo'lganda baland aytsa, baland aytdingiz, tushiring mana 500 mingdan o'zim bo'g'oz olib tug'dirganman, aksiya qilib beraman. O'zingiz bo'g'oz olib tug'dirgansiz, aksiya qilib xudo xolasa sizlarga berishadi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Mana 3-molimizni ham undan ham 3 litr olib qo'yaylik bolasiga, Ismoiljon. Aka. Ha, olib qo'yaylik mana. Shular bir mahalga. Mana o'yiz guvohi bo'ldingiz. Hozir 7 litr bemalol chiqadi bir mahalgisi. 7 litr. Yana bir mahalgisi 7 litr, 13 litr mana bemalol 13 litr beradi, xudo xolasa. Bexotirjam olib aka. Ha. Men mollarni tushirib beraveraman, narxlarini kelishtirib beraman. Kelishtirib Vodiy beraman. bo'ylab dastlabkasini. Vodiy bo'ylab dastlabga tekin. Xudo xolasa yaxshi mollar. Yaxshi mollar mana. Ko'rsatib o'tib ketamiz yana bir qator. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bemalol. Mana bemalol telefon qilishaveradi. Telefon nomerlarini qo'yib, YouTube'ga yozib qo'yib beramiz. Xudo xolasa meni telefon qilib talashib tortishib olaverasizlar. Harakat qilmasalar kech qolasizlar. Tars laklar bosib tez telefon qilib olinglar. Rahmat, sog' bo'linglar. Xudo xolasa yana bundan ham arzon mollarni chiqarib davom etib boramiz. Sizlar uchun xizmatdamiz.